Assalomu alaykum. Yetishib kirgan behlaringizda bu, ha, siz dada, ha, u. Ha, haligi nolarni ekkansiz, haligini. Qarang, ko'rsating, katta katta bo'lib qolibdim deyman-da. Qani, qani ko'ring, bunoni ekkandik. Qani, bunalar meva beribdi. Bunoni ekdik. Tugagan ertaki. Ha, bunoni ekkaningizni qarang, mana. Mana bu ham yaxshi bo'lib qolibdi. Bunoni ham ekkandiz, ha, dada. Ha, bunoni ekilgan, mana. Hammasini o'zim ekkanman. O'zi ekkansiz. Mana bo'pti, mana olmachi, mana olma. Kichkina edi mana olma ham, ha? Olma kichkina edi. Ha, mana shuni ekkaningiz ko'karibdi, mana qarang, mana. Yaxshi, mana onorlar. Bu yoqda uzumlar. Mana. Bu yoqda qalampir, болгарский nimalar hammasini siz o'zingiz nima qilgan mana. Mana yerda haligi ham bor edi, nima deydi? Oshqovoq ham ekkandingiz, ha? Boshqa olib qo'ydik-ku. Oshqovoqlarni ekkansiz, ularni olib qo'ydik. Kartoshka bor, olib qo'ydik. Kartoshkalar bor edi. Ha, ana. Mana bu yerda qalampirlar bo'lgan. To'g'rimi endi? Ha, bo'lyapti. Bexi zo'rda bexi, dada. Bexi, suvli bexida bu, ha? Suvli bexi. Oh, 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 oh. Suvli bexi ekan haqiqatda zo'r ekan. Ana.